Assalomu alaykum, hurmatli Greenleaf oilamiz. Mana bugun biz Viktor janoblari va tashkilotchi Gulmira xonim bilan birgalikda 14-noyabr kuni Said Murod Davletovni shunaqa ajoyib treningni mana shunaqa shohona joyda o'tkazamiz. Bu tadbirga albatta qatnashing. Siz bu joyga qatnashsiz, millardlab ham ongimiz o'sadi, ham cho'ntagimizga juda ham ajoyib daromad. Rahmat deyman korporatsiyani tashkillashtirgan Виктор Джанопларге и Гульмира Хонамге. Greenleaf Zor! Вы что-нибудь говорите на русском? Дорогие партнеры, мы ждем в Ташкенте 4 ноября. С 12 месяца в Ташкенте выйдемся вместе. Greenleaf Rurik!